allohni do'stlari ollohga yaqin bandalar ikki xil martabad peshqadamlar va o'ng tomon egalari ibn hajar rahimalloh ikki og'iz so'z bilan ollohning do'stlari valiy bandalari kimlar ekanini bayon qilib bunday deganlar uch ishni o'zida jamlagan kishi ollohning do'stidir shu odam avliyo o'zimizga bir qaraylik biz ham shundaymizmi bizda ham shu sifatlar bormi uyda qanaqamiz ko'chada qanaqa yuramiz ko'chada o'zini avliyo taqvodor qilib ko'rsatib uyda fosiq fojir kimsalar ham qilmaydigan ishlar qiladiganlar bor olloh saqlasin jannat o'z uz o'zidan bo'lib qolmaydi itham bitam kirib ketaveradigan arzon qadrsiz joy emas bu jannat jannatga kirish uchun ter to'kish kerak odamlar uxlab yotganda namoz o'qish kerak odamlar yeb yurganda ro'za tutish odamlar o'yin kulgi dunyo bilan ovora bo'lib yurganda ibodat qilish va oxirat g'amida bo'lish kerak alloh taolo o'z huzurida tayyorlab qo'ygan narsa qadri baland qimmatbahodir avliyo kishi o'zini man valiyman avliyoman deb hayotda ham aytmaydi avliyolikni davo qilayotgan kishi esa yo kazzob yo shayton amali bilan aldab qo'ygan mag'rurlantirib qo'ygan mutakabbir bo'ladi ollohga osiy qilib yurgan ho'y bandalar allohning halimligi sizlarni aldab qo'ymasin agar alloh sizni yaxshi ko'rganida sizni gunohdan saqlagan bo'lardi degan so'zlariga e'tibor bering I yeah.